Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Navbatdagi ma'ruzani boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz tog' jinslarining yoshi va geologik vaqti. Hop, ma'ruzamizning rejasi: Yerning yoshi va nisbiy yosh hamda absolyut geoxronologiya tushunchasi. Geologik vaqt, geoxronologik shkala. Tog' jinslarining yoshini aniqlashda radiologik usullar, mutlaq geoxronologik tushunchasi. Yer pustining geologik rivojlanish tarixida voqealarning ketma-ketligi asosan turlicha kelib chiqishga ega bo'lgan tog' jinslarida qayd etilgan. Ulardan birlari, ya'ni cho'qind va vulkanogen qatlam deb ataluvchi eng oddiy shakllarni hosil qiladi. Ular bir-biriga ketma-ket yotadi. Boshqalari esa o'lchami va shakli bo'yicha murakkab tanalarni hosil qiladi. Ularning vujudga kelgan vaqtini aniqlash muhim vazifa hisoblanadi. Geologiyada nisbiy va mutlaq yosh tushunchalari mavjuddir. Xo'p, nisbiy geoxronologiya nima? Hududlarning geologik tuzilishi va tarixiy taraqqiyoti stratigrafik tadqiqotlar asosida aniqlanadi. Bundan tashqari, stratigrafik tadqiqotlar geologik, tektonik, litologik, paleografik xaritalar va sxemalar tuzishda, shu jumladan foydali qazilma konlarini bashorat qilishda va ularni qidirishda keng qo'llaniladi. Stratigrafiya fanining asosiy vazifasi bo'lib, yotqiziqlarni stratigrafik tabaqalash va taqqoslash sanaladi. Stratigrafik tabaqalash bu kesbada ma'lum belgilari bilan farqlanuvchi alohida gorizontal pachkalar va qatlamlarni ajratishdan iborat. Tabaqalangan kesmalardagi stratigrafik birliklar yoshi bo'yicha o'zaro taqqoslanadi. Bir-biridan uzoqda joylashgan kesmalarni o'zaro taqqoslashda biostratigrafik, litostratigrafik, litmostratigrafik va magnitostratigrafik usullardan foydalaniladi. Ularning har birini o'ziga yarasha yutuqlari va kamchiliklariga ega. Shuning uchun ham ko'p hollarda ulardan birgalikda foydalaniladi. Biostratigrafik usul hamiligi ma'lum lotincha bio bu hayot, stratum qatlam ma'nosini anglatadi. Ya'ni qarinlarning ustiga yosh qatlamlar yotuvchi qonuniy ketma-ketlikka asoslangan. Nisbiy yoshni aniqlashning eng ishonchli usuli bo'lib, biostratigrafik usul hisoblanadi. U 19-asrning boshlarida Smith tomonidan taklif etilgan va keyinchalik Cuvier va Brunier tomonidan batafsil ishlab chiqilgan. Biostratigrafik usul tog' jinslaridagi hayvon, ya'ni fauna va o'simlik flora qoldiqlarini o'rganishga asoslangan. Paleontologik ma'lumotlar asosida yerda hayotning evolyutsiyasidagi muayyan ketma-ketlik va takrorlanmaslik aniqlangan bo'lib, u nisbiy geologik yil hisobi tizimini yaratishga imkon beradi. Tog' jinslarining nisbiy yoshini aniqlash uchun asosan organik qoldiqlarning eng kichik taksonomik birliklari va avlodlar turlaridan foydalaniladi. Ularning orasida yetakchi toshqotgan organik qoldiqlargina bu masalani yechish uchun yaroqli bo'ladi. Yetakchi maqomiga ega bo'lish uchun 3 asosiy talabga javob berish shart. Mumkin qadar qisqa geologik vaqt davomida paydo bo'lgan, gurkirab rivojlangan va qirilib ketgan bo'lishi, son jihatdan juda ko'p bo'lishi va yer yuzasining katta maydoniga tarqalgan bo'lishi lozim. Demak, yetakchi organik qoldiq bu yo fauna, ya'ni hayvonot yoki flora o'simlik qoldig'i bo'ladi. Shuning uchun ham organik deyiladi. Qisqa geologik vaqt davomida yirik hududlarda tarqalgan va son jihatdan ko'p bo'lgan hamda oson taniladigan qirilib ketgan organizmlarning tosh qotgan qoldiqlarga aytiladi. Bu tushuncha stratigrafiyaga 19-asrning o'rtalarida nemis paleontologi Broni tomonidan kiritilgan va u dunyoda birinchi bo'lib umurtqasizlar yetakchi shakllarining atlasini tuzgandir. Yetakchi organik qoldiqlar usuli bir xil yetakchi organik qoldiqlar uchraydigan yotqiziqlar, bir xil yoshli degan tushunchaga asoslangan. Uzoq vaqtlar davomida bu usul biostratigrafiyada asosiy usul bo'lib kelgan va uning sharofati bilan tafsiliy stratigrafik shkala tuzilgan. Bir-biridan ancha uzoqda joylashgan yotqiziqlarning kesmalari tabaqalangan va taqqoslangandir. Qirilib ketgan sanoqsiz organizmlarning orasida yetakchilik talablariga javob beradigan shakllar juda ko'pdir. Bularga misol qilib, Abulus apollinus,
Adavitnin trimadok yarusi uchun. Vitilotincha yozilgan karbonning muskul yarusi uchun. O'rta yuraning kelovi yarusi uchun. Yuqori yuraning oksford yarusi uchun. Quyi burning apt yarusi. Alp yarusi uchun. Yuqori burning kampan yarusi uchun. Va boshqalarni ko'rsatish mumkin. Yetakchi organik qoldiqlar bo'lib, faqat organizmlarning turlarigina emas, balki avlodlari va hatto oilalari, atriyatlari va sinflari hisoblanishi mumkin. Bu stratigrafik tabaqalarning taksonomik birliklariga bog'liq. Masalan, seratitlar faqat Perm va Trias davrlarida boshlangan. Arxeatsitlar esa erta Kemriyda, trilobitlar Kemriy, Ordovik va Silurda yashagan. Devon va erta Karbonda ular inqirozga uchragan va qirilib ketgandir. Mana turli xil fauna va florani chiqindilari ko'rvasizlar. Mana qatlam-qatlam bo'lib joylashgan sxemalar. Oddiy bo'lgan bu yetakchi organik qoldiqlar usuli ham kamchiliklardan xoli emas. Chunki ba'zi shakllar keng tarqalgan va ular kosmopolitlar deyiladi. Boshqalarining tarqalish maydoni chegaralangan bo'lib, ular endemiklar deyiladi. Demak, bu tadqiqotlarda organizmlarning yashagan davridagi tabiiy geografik sharoitlar ham hisobga olinishi shart. Shu bilan bir qatorda tabiatda mutlaq kosmopolitlar bo'lishi mumkin emasligini ham hisobga olish mumkindir. Chunki bir vaqtning o'zida ham quruqlikda, ham dengizda, yoki turli sho'rlikda va chuqurlikda yashaydigan organizmlar yo'q. Yashash muhitining tabiiy geografik sharoitlarga bog'liq holda har bir tur yoki avlod o'zining muayyan tarqalish hududiga ega bo'ladi. Organik majmualar usuli. Yetakchi organik qoldiqlar usulidan farqli olarak bunda butun paleontologik materialdan foydalaniladi. Tadqiqotchi kesimida tarqalgan qoldiqlarni o'rganadi va ularning kesma bo'ylab komplekslari almashinishiga va kesmadan kesmagacha o'zgarishini aniqlaydi. Mazkur usulning ustuvorligi shundan iboratki, bunda kesmalarning yoshi va ularni taqqoslash haqidagi xulosa yoki yetakchi organik qoldiqqa emas, balki qatlamda uchraydigan barcha fauna va flora shakllari majmuasiga asoslangan bo'ladi. Shunday qilib, otqiziqlarning yoshi haqidagi xulosalarning ishonchliligi oshadi. Ushbu usul hozirgi vaqtda keng qo'llaniladi va biostatigrafiyada asosiy usul sanaladi. Organik qoldiqlar majmuasini tahlil qilishda muayyan qatlamda uchraydigan va uning chegarasidan chiqmaydigan shakllar ajratilishi mumkin. Bu bizga ma'lum bo'lgan yetakchi shakllarda va ular kesmada juda ham kam uchraydi. Xo'p, litostatigrafik usul. Kesmani tog' jinslarining tarkibi, strukturaviy va teksturaviy xususiyatlari bo'yicha qatlamlar va ularning majmualariga tabaqalashga va ularning turli joylarda tuzilgan stratigrafik kesmalarni o'zaro taqqoslashga asoslangan. Bir xil litologik tavsifga ega bo'lgan qatlamlar va qatlamlar majmualari va turli kesmalardagi o'xshash ketma-ketlikni hamda ularning bir xil yoshdagilikni taxminan qilishga imkon beradi. Litostatigrafik usul soquv qatlamlarning, ya'ni fauna va flora qoldiqlariga ega bo'lmaganlarning yoshini aniqlashda foydalaniladi. Bu usul yordamida qatlamlarning yoshini aniqlash yoki boshqa usullar bilan aniqlangan muayyan etalon geologik kesmalar bilan taqqoslash orqali amalga oshiriladi. Ammo ko'p hollarda bu litologik tarkibdagi qatlamlarning turli joydagi yoshi sinxron bo'lmaydi. Bu litostatigrafik usulning asosiy kamchiligi hisoblanadi. Bunda qatlamlar yaqin masofalardagina o'zaro taqqoslanishi mumkindir. Mana keyingi sxemani bemalol ko'rishingiz mumkin. Prezentatsiya modul platformasiga ham joylashtirilgan. Hamda bu ma'lumotlarni internet saytlarda ham yana o'qib o'qishingiz adabiyotlardan topib o'qishingiz mumkin. Litostatigrafik usul geologik hodisalar davriyligini va qatlamlarning stratigrafik ketma-ketligini cho'kinni to'planish ritmlarini aniqlash yo'li bilan o'rganish usuli. Masalan, flish, komuli va tuzli formatsiyalarning siklatsiyamalari, ya'ni ritmlari muz va muz aralig'i gorizontallari tasmaning yillarda yil qatlamlarining geoxronologik daraxtlarning yillik halqalarini hisoblash va boshqa usullardir. Litostatigrafiya usuli ekstrostatigrafiya kabi biostatigrafiya usulini sezilarli darajada to'ldiradi. Olim Popov bo'yicha
Ritm stratigrafiya bu ritm seriyalarını hamda magmatizmin fazavi şəkillərini ajratışa yordam beruvchi futsal siklik tahlil asosida kesmalarning stratigrafik tabaqalashdir. Ritm stratigrafik tabaqalashda ritmlarning geologik kompleks, ritma kompleks, ritma olsa, ritma svita va ritma pachka kabi taksonomik birliklari ajratadi. Çoxunlu yotqizliklar kesmasidagi ritmlik ular hosil bo'lish davridagi magma tektonik faollik xususiyati bilan bevosita bog'liq. Masalan, geologik kompleks biron bir tog' burmalarining bosqichini o'z ichiga olsa, ya'ni kaledon, kel, sin, alp va hokazo. Ritma kompleks undagi tektonik fazalarni o'z ichiga oladi. Magnetostatigrafik usul. Ma'lum ki, yer postida uchraydigan ba'zi minerallar magnetli xususiyatiga ega. Ferromagnetli minerallar hosil bo'lishida, masalan, magma yoki lava suyuqligining kristallanish natijasida bu minerallar shu vaqtdagi magnet maydoni yo'nalishiga hosil mos holda magnetlanib qoladi. Suvli muhitda loyqa tarkibidagi ferromagnet minerallar ham yerning magnet maydoniga muvofiq mo'ljallanib cho'kadi. Shu tufayli cho'qindi jinslar ham cho'kishi vaqtida yer magnet maydoni to'g'risida ma'lumotga ega bo'ladi, ya'ni cho'qindi hosil bo'lish jarayonidagi yerning magnet maydoni kuchlanish chiziqlari yo'nalishi va magnet qutblarining o'rni tog' jinslarining xotirasida saqlanib qoladi. Ammo muayyan vaqtlarda magnet qutblari o'zaro o'rnini almashtirib turgan, ya'ni magnet maydoni inversiyasi sodir bo'lgan. Shu tufayli cho'qindi jinslar kesmasida qoldiq magnetlanish xususiyatlari o'rganish asosida to'g'ri va teskari magnetlanish oraqliqlari ajratiladi. Boshqa chiqib aytganda, kesmalar stratigrafik tomonidan tabaqalanadi va o'zaro taqqoslanadi. Magnetostatigrafik usulga 1947-yilda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi Popov tomonidan asos solingan. Yuqorida sanab o'tilgan usullar stratifikatsiyalangan hosilalarning, ya'ni qatlamlanib yotuvchi tog' jinslarining nisbiy yoshini aniqlashga imkon beradi. Ularga cho'qindi, vulkanogen cho'qindi, vulkanogen va mintaqaviy metamorfizmda o'zining birlamchi yotish sharoitlarini saqlab qolgan metamorfik jinslar kiradi. 1918-yilda Bologna shahrida bo'lib o'tgan 2-chi xalqaro geologik kongressda 1-chi geologik va unga mos keluvchi stratigrafik shkalalar qabul qilingan. Ularda yer posti va organik dunyoning rivojlanish ma'lumotlari bo'yicha, ya'ni butun tarixi vaqt oraliqlari va shu vaqt oraliqlari hosil bo'lgan tog' jinslarining qatlamlariga bo'linadi. Geologik vaqt. Geologik vaqt o'zi nima? Nima uchun kerak? Geologik vaqt bu tabiiy kalendar bo'lib, uning har bir varag'i, har bir satri bir vaqtning o'zida rivojlanuvchi son-sanoqsiz hodisalarning o'zgarishligi ketma-ketlikni aks ettiradi. Ulardan ba'zilari muayyan chegaralangan hududlarda, boshqalari esa keng mintaqalarda, qolganlari esa sayyoralar miqyosida sodir bo'lib, rivojlanayotgan yerning birligini aks ettiradi. Shuning uchun ham stratigrafiya mahalliy, mintaqaviy va umumiy stratigrafik shkalalar tushunchalariga tayanadi. Geologik jarayonlarning izlari bo'yicha hodisalar tiklanadi. Ularni xronologik ketma-ketlikda joylashtirib, tadqiqotchilar kesmalarni tabaqalaydi va taqqoslaydi. Bu esa oqibatda turli miqyosdagi stratigrafik shaklarni tuzishga imkon beradi. Mahalliy stratigrafik shkalalar o'zaro taqqoslanib, mintaqaviy shkala ishlab chiqadi. Ular esa xalqaro stratigrafik shkala yaratadi. Bu esa global etalon sanaladi. Xo'p, endi quyidagi davrlarni ko'rib chiqamiz. Eon, Eonatema. Eng yirik geoxronologik birlik bo'lib, uning davomiyligi ko'plab million, hatto milliard yillarni tashkil etadi. Yer tarixida arxiya, proterozoy va fenerozoy zonalar ajratiladi. Arxiya va proterozoy takembri yoki kriptozoy nomi bilan yuritiladi. Era eonning bir qismi bo'lib, uning davomiyligi 100 million yilni o'z ichiga oladi. Eralar yerning va undagi organik dunyoning yirik rivojlanish bosqichlarini aks ettiradi. Eralar orasidagi chegaralar organik dunyo rivojlanishiga tub o'zgarish bosqichlarini xarakterlaydi. Fenerozoy eonida 3 Paleozoy, Mezozoy va Kaynozoy eralar ajratiladi. Davr bu davomiyligi o'nlab million yil bo'lgan geologik vaqt oralig'i bo'lib, uning nomi aksariyat hollarda shu davr yotqizliklari birinchi bor aniqlangan joyning nomidan kelib chiqadi. Epoxa
Bu geologik davrning bir qismidir. Bir necha 10 million yilni qamrab oladi. Epoxalarning nomi vaqt ketma-ketligiga asosan o'rta, erta, o'rta va kechki bo'lishi mumkin. Ba'zi epoxalar uning o'zining xususiy nomiga ega ham bo'ladi. Asr yarus bu geologik epoxaning bir qismi bo'lib, davomiyligi bir necha million yilni qamrab oladi. Asrlarning nomlari bir vaqtda rivojlangan yot qismlar, birinchi bor o'rganilgan viloyatlar, rayonlar, daryo havzalari, aholi manzillari nomidan olingan bo'ladi. Ajratilgan stratigrafik tabaqalarning geologik xaritalardan tasvirlash uchun muayyan ranglar, indekslar, ya'ni harflar va raqamlar foydalaniladi. Arxiv indeksi masalan, mana bunday lotinchasiga yoziladi, rang to'q pushti, protrazoy indeksi rangi och pushti, paleozoy indeksi rangi jigarrang, mezozoy indeksi rangi ko'k rang, kaynozoy indeksi rangi sariq. Butun dunyo xalqlari geologik kongressi oldingilarda o'zgartirishlar kiritib qabul qilingan geoxronologik shkaladan foydalanadi. Yangi shkala quyidagi tabaqalarni o'z ichiga oladi. 4-chi rasmda ko'ramiz. Fanerozoyning geoxronologik shkalasida erallar, davrlar, epoxalar, asrlar kabi geoxronologik toifalarga ajratiladi va ularning boshlanish davri million yillarda ko'rsatilgan. Va hozir 6-chi jadvalda ko'ramiz. Takembek geoxronologik shkalasidagi asrlar ajratmalari. Butun dunyoda xalqaro geologik kongresslar oldinglarga o'zgarishlar kiritilib qabul qilingan geoxronologik shkaladan foydalanadi. Bu shkala quyidagi tabaqalarni o'z ichiga oladi. Geoxronologiyada eon, era, davr, epoxa, asr, faza, payt, termoxrona, stratigrafikda eona tema, era tema, sistema, bo'lim, yarus, bo'g'in, zino, bosqich. Fanerozoyning geoxronologik shkalasida eralar, davrlar, epoxalar, asrlar kabi geoxronologik toifalar ajratiladi va ularning boshlanish davri million yillarni ichiga oladi. Mana 5-chi jadvalimiz. Kaynozoy va mezozoy eralari. Mana davri to'rtlamchi, mana kaynozoy erasi 3 davrdan iborat. To'rtlamchi, neogen, paleogen. Betta har bir davr yana o'zi epoxalarga bo'lingan. Epoxalar mana bu mana yaruslarga bo'lingan. Bu esa necha yildan iboratligini beryapti. Hamma davrlar, hamma eralar, epoxalar ko'rsatilyapti. Mana endi ko'rasizlar, kechki, o'rta, erta. Mana Takembrining geografik shkalasi. Mana Proterozoy va arxiy eonlari eralari Neoproterozoy, Mezoproterozoy, Paleoproterozoy davrlari Ediakar, Triogen, Don, Kordilyer va bu yillar. Xo'p, totinslarni yoshni aniqlashda radiologik usullar. Yuqorida ko'p chiqilgandek nisbiy geoxronologiya totinslarning bir-biriga nisbatan yoshini qaysi birlari keyin hosil bo'lgan va yosh hisoblanishi hamda qaysi oldin shakllangan va qari sanalishini aniqlashda ko'zda tutilgan. Nisbiy geoxronologiya u yoki bu geologik tanalar shakllanishining davomiyligi to'g'risida tushuncha bermaydi, ammo ularning hosil bo'lish vaqti ketma-ketligi haqida tasavvurga ega bo'lish imkoniyatini yaratadi. Hozirgi paytda kesmadan tabaqalash va taqqoslash masalalari yechdi mutlaq geoxronologiya usullari, ya'ni geologik vaqtni hamda tog' jinslari va minerallarning hosil bo'lish va qayta o'zgarish vaqtini astronomik birliklarda o'lchash tobora teng qo'llanilmoqda. Mutlaq geoxronologiya tog' jinslarining yoshini va ularning hosil bo'lish jarayonlarining davomiyligini yillarda, minglab va 100 million yillarda o'lchashni ko'zda tutadi. Geoxronologiya da qo'llanuvchi uzoq yashovchi radioaktiv izotoplar bo'lib kaliy, rubidiy, samariy, toriy uran hisoblanadi. Bunda biz atomlarning asosiy tarkibi sifatida elektronlarni, protonlarni va neytronlarni ko'rib chiqishimiz mumkindir. Yadrodagi protonlar soni uning qaysi kimyoviy elementga mansubligini bildiradi. Protonlar soni bir xil, ammo neytronlar soni turlicha bo'lgan atomlar shu kimyoviy elementning izotoplari deyiladi. Endi
mavzuyimizni qolgan qismlarini o'zingiz mustaqil o'qib o'rganishingiz mumkin, chunki mana bu yerda batafsil berilyapti radioaktiv usulini. Bunga alohida to'xtalib hozir o'tilmaydi. Bu yerda har xil mana o'zining usullari berilyapti. Mana uran qo'rg'oshin usuli berilyapti, rubidiy strontsiy usuli berilyapti. Samariy neodimiy usuli va kaliy argon usullari, radiouglerod usuli. O'ylaymanki, buni hammasini o'zingiz mustaqil o'ylab olasizlar. Bu mavzuyimizda uchragan asosiy tayanch ibora va tushunchalar bu geoxronologiya, geoxronologik shkala, yerning nisbiy va mutlaq yoshi, yetakchi organik qoldiqlar, fauna, flora, biostratigrafiya, litostratigrafiya, ritmostratigrafiya, magnitostratigrafiya, kainozoy, mezozoy, paleozoy, proterozoy, arxeya, akron, antropogen, portlandchi, pleistocen, konkardiya, diskardiya, atom, neyron, proton, radioaktiv izotop, radioaktiv parchalanish, mass spektrometrlar. Shular mavzuyimiz tugadi. O'ylaymanki, bugun sizlar yerning yoshi haqida bilib oldinglar. Geokronologik shkala o'zi nima, u qanaqa tuziladi, yerning nisbiy yoshi deganda nimani tushunamiz, tog' jinslarining mutlaq yoshi qanaqa aniqlangan, geokronologik shkaladagi davrlar o'zining ichiga nima oladi, bu haqda yanada batafsil bilib olish uchun adabiyotlardan foydalanasiz degan umiddaman, hamda mavzuyimiz yaqinda berilgan testlar va nazorat savollarini chiroyli ishlab berasizlar degan umiddaman. Hammangizga rahmat, salomat bo'linglar.